Assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Akalar, eslatib o'tamiz, bugun sanamiz 18-yanvar 2024 yil hafta kuniga bugun yakshanba bo'ldi. Payshanba bo'ldi. Akalar, sotiladigan bitta bo'g'oz suti bor, molimiz bor. Juda ko'pchilik so'raydi. Aka, mana gavdalisidan chiqaring, mana bo'ydor bo'lsin. Ariq bo'lsa ham baqib maza qilaylik. Yangi tuqqanda 10 tadan oshiq sut bersin degan jigarlarimiz uchun mana bir dona zo'r keldi, xudo xolasa. Taylari yangi tuqqanda akalar 10 ta 12 ta indamay sut beraveradi. Hozir lekin dehqonda aytishiga qaraganda 5 oylik bo'g'oz o'zi 5 oydan o'tgan, bolasi teyadi yonboshidan. Men oyini sal kamroq aytyapman. Egasi o'zi 6 oylik degan 5 oylik deyaveraylik, chunki ko'p hollarda xijolat bo'lib qolyapmiz, chunki biz ham doktorlarni gapiga quloq solib aytamiz, shuning ham yolg'on aralashmasin, oyini sal kamroq aytaveramiz, ertaroq tursa xursand bo'lib qolaverasiz. Sami gilamli akalar molda suti bor, hozir suti bor, sog'lish jarayonlarini ham iloji boricha ko'rsataman. Tishlari 8 kurak, bo'ylarini o'lchadim. Arqa tomondan shu 1 santimetr kam, biri 30, oldi tomoni biri 27, biri 28, shunaqa chiqyapti. Molni ko'ryapsizlar, bir chiziqda oldi arqasi pashti. Kimdir oldidan o'lchaydi, kimdir arqasidan o'lchaydi, kimdir kallasidan o'lchaydi. Xullas kalom, oldi arqasi biri 30lik mol, lekin molni gavdalari zo'r, rosa baqadigan, lekin yangi tuqqanda tayda ham o'xshim yoriveradigan 15 millionlik sigir bo'ladigan narsa. Tashlab qo'ysanglar, xudo xolasa bolasi yonga tushib qolsa maza qilib sog'ib ichadigan. Pulini albatta sizlar uchun albatta orzon aytamiz. Mana anaqalari ham, tutiklarini ham ko'ryapsizlar, tutiklari ham nihoyat yuvoshliklari, mana sut chiqishlari qo'l tegsa chiqadi. Uni tortib joningizni qiynab yurmaysiz. Mana nomiga, mana nomiga tegsa chiqadi. Men yerga soqsam u ololmasin. Mana endi ko'rsatmasam bo'lmaydi. Mana xaltalari zo'r. Yangi tuqqanda 10 ta bermasa menga telefon qilaverasizlar. Mana shu mol kamida, kamida mana. Hozir 5 litr suti bor, idishni qarang mana. Jonivordi mana. Oma qaymog'ini akalar yolg'on gapirmagan bo'lsa qaymog'i ko'p. Puliga keladigan bo'lsa ko'pchilik puli qiziq bo'ladi. Bu mollarda 13 million, 14 million boshqa kanallarda ko'ryapmiz. Sizlar uchun bu mol 10 million 500 ming, 10 million 400 ming so'm kami bor yo'lkira dastavka xizmatlari ichida. 5 oylik hisob qilamiz, 4 oy baxsinglar, quruqqa baxmaysizlar. Sut qaymog'ini ichib bemalol turaverasizlar. Tuqqandan keyin xudo xolasa 10 ta undan oshiq sutni bemalol sog'ir. Bo'ylarini aytib o'tdim, tishlari 8 kurak. Molni gavdasi endi telefonda qanaqa ko'rinyapti, men to'g'risi hozir olyapman. Olayotgan holatimda o'zim to'shlaymni, xotirjam ko'ralimman. Mol kichkina mol emas, katta mol. Bo'ylarini aytib o'tdim, biri 30ga olaverasizlar. 1 santimetr shu arqasi kamroq, shunaqa chiqyapti. Molni yeb ichishi, yuvoshligi, hamma yo'q sog'lik salomatligiga, bo'g'ozligiga biz kapil. Aynan men marhamatdan Sobirjon garantiyasi bor 100%. Endi bu molni nimasini gapirsammikin sizlarga. Endi qiziq joylari shuda, endi masalan suti bor, bo'g'oz, mol kichkina mol emas, katta mol. Xulosa kalom, xulosa o'zingizlardan. Ko'p maqtasam, bizning mollar maqtashni keragi yo'q, sababi bizning mollar o'zi maqtalib chiqadi, o'zi ko'rsatadi holatini, anaqasini. Molda hamma yo'g'i joyida, gap so'z yo'q. Adresimiz Andijon viloyati Marhamat tumani. Nomerimizni yozmayapmiz YouTube'ga, chunki mana molni xaltasini qaranglar, mana kattaligini. YouTube'ga nomerimizni yozmayapmiz. Nomerini bilasizlar, 90li 205 21 28 nomerida Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, 24 soat sizlarni xizmatingizda. Mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ukalar, opalar, singillar deydi-yu mana. Xaltalar suti bor. Pistoy baxmaysizlar, mol katta mol. Telefonda qanaqa ko'ryapsizlar? Izoh yaqindagilar kelib yonida bemalol ko'ra olasizlar. Akalar, chorva baraka Telegramda kanalimiz bor. Bilasizlar, bilmaganlar shu chorva baraka lotin tilida yozsanglar kanalga o'tib olib bemalol molni anaqalarini ko'ra olasizlar. Sog'lik jarayonlarini YouTube'ga olmaymiz, ana shu
Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telegram kanalda bemalol ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Samiglarni o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Kommentariyada yaxshi fikr bildirgan akalar juda ham minnatdormiz. Xudo xolasa sizlar uchun albatta zo'rlarni mol olganda eslatib qo'yinglar, esimdan chiqib qolmasin. Bonuslarni qilib beramiz. Sog' bo'linglar.